assalomu alaykum hurmatli dasturchilar sizlar bilan doston rajabov demak busra darslarimizni navbatdagi darslarni davom ettiramiz bugungi darsimizni asosiy mavzulari demak card drop down du tip hamda popo biz eng ko'p ishlatiladigan elementlardan bittasi deb bemalol ayta olamizki bu kart kartlar bilan bugun tanishamiz judayam ko'p ishlatiladi demak kart elementi Xo'p, mana bunaqa demak tayyor shakllarni yasash imkoniyatiga ega bo'lar ekanmiz biz kart orqali Xo'p. va bularni eng asosiy qismlarini birma bir ko'rib chiqishga harakat qilamiz bundan oldin qarang Men yangi bitta proyekt yaratib oldim ishlash uchun Bootstrap lesson 5. har doimgidek meta ulangan bura min ulangan va js hali ulanmagan endi ulashda biroz o'zgarish paydo bo'ladi chunki bugun biz sizlar bilan tulti popoer drop dowlar bilan tanishamiz ular ishlash uchun albatta js elementlari ham kerak va u uchun bizda endi butstrap js emas bustrap bundle js va uni ichidagi aynan butstrap bundle min jsni ulashimiz kerak aynan ushbu jsni sahifamizga ulab olamiz bu tirab minjs min jsni ulash shart emas albatta uni ham badiyda badiiy badini tugash tagi oldidan demak ishlatar ekanmiz xuddi bu tusrab jsga o'xshab va bitta bugungi darsimiz uchun kerak bo'ladi image fayl yaratib olaman imaige va uni ichida ixtiyoriy birorta bir rasm joylashtirib ko'raman ham demak image fayl yaratib xitiyoyi bitta rasm joylashtiringlar demak shu rasm doimgidek oh, Xo'p, demak boshladik strukturani uzishdan boshlaymiz konteyner ichidabttdo va m grik besh yozsak kardni yozishni işte, boshlayman yoz ichida işte coll xel olti deylik ya'ni bir qanaqadirit qolip yasab oldik qolipn ichidagi birinchi qator va birinchi qatorni teng yarmi o'n ikkidan olti qismi ichida e, kart yasayman yasa, kart Kartla kartlar uchta qismdan iborat kart hider card bady hamda card futur asosan hidr qismida title yoziladi ya'ni shu kart nima ekanligi yoziladi kard badiiy demak asosiy qism u yerda rasm joylashtirish mumkin tekst joylashtirishimiz mumkin va card futerda doimiydek bitta bat joylashtiriladi ya'ni kim div card header. Card bu arbusratda mavjud text center degan klass berib ketaman va buni ichini ko'radigan bo'lsak text tekst ilayniga center yozilgan xolos va h 4 da yozamanki kard hidrdeb uchun bitta dif card badi card badilar shunchaki ildoren yigirmata so'z bo'la hosil hamda bitta dif card futer uchinchi qismi va uni ichida keling boya e, biz o'tgan darslarimizda de battenlar bilan tanishgan edik de bitta batin yasaymiz batn ikkalasiga beten beten primery hamda beten blok va ichida shunchaki card foter deb nomlab qo'yaman demak uchta qismdan iborat ekan card hider card bady hamda card foter card foterga bitta batten joylashtirdim card hiderga demak e, card badisiga bitta tekst kard hidergaam bitta oddiy bitta tekst tatdan irat asosiy kart tuzilishi shu natijani ko'radigan bo'lsak mana bunga o'xshagan bizga tayyor element hosil qilib berdi e'tibor bering card heder card badi hamda card futer o'zini demak paddinglari bor ko'rishimiz mumkin card badida ham card futerda ham card hiderda ham hammasi o'zini paddinglari bor Demak, shunaqa chiroyli bitta ko'rinishda yasab berar ekan battmizni o'zimiz ataylab yuz foiz joylashtirdik mana bunaqa element xuddi shunga o'xshagan bitta element yasab ko'ramiz ya. yana faqat endi bitta rasm joylashtiramiz va e yana qo'shimchaklaslar qo'shishga harakat qilamiz demak coll xel oltikei shu to'rt bo'la qolsin manabunaqa oddiy soddabitta ko'rinish bunisini ham to'rt deb qo'yaman ho'p ichida bitta işte dip kart kard ishlatmasdan turib uni ichidagi hider badi futerlarni ishlata olmaymiz shuni yodingizda tuting demak kard hider kard hiderga tekt center degan klass beraman ichidagi yozuvni o'rtaga suradi hamda bga dark hiderni qora rangga o'zgartiraman va keingn yana bitta h to'rt elementni ochaman ixtiyoriy card hider deb nomlayman card badi car badia bitta imey joylashtiraman imeige papkani ichidagi developer degan imeg va imeijiga image full fui yozamiz bu klass vazifasini bilamiz card badini yuz foiz egallaydi d demak footer futer card futerga xuddi de grid degan klass va ichida bitta bati demak btn beten dark va unga ham arpu judayam demak ishlatishga qulay bo'lgan bitta element paydo bo'ladi man ha mana bu joydagi tekstga rangini oq qilib ketishimiz kerak ekan chunki orqafoi qora qildik tekstiga vie degan klassn qo'shib ketishimiz o'zi kifoya mana natijani ko'rishingiz mumkin demak oddiy bitta kard kart elementidan shunaqa tayyor strukturali chiroyli ko'rinishdagi elementni ishlatib olishimiz mumkin ekan buni demak sssda ham alohida kodlar bilan yasashimiz mumkin u ortiqcha bizaga ham muammo tug'dirmaydi lekin biz vaqtdan va qisqaroq kod yozishga harakat qilib demak yutishimiz mumkin ekan mana shu element demak kart deyiladi ko'rib turganingizdek kart uchta qismdan iborat hidr badi hamda futer mana mana bu joyda sodda soddabitta kart filter bitilgan. Bundan tashqari, demak, katta o'zi haqida gaplashadigan bo'lsak, uni ham 8 xil rangi bor ekan. Rang BG bilan berib ketishimiz mumkin Mana bu joyda berilyapti. Buni color mavzusini tanishganimizda, demak, ko'rib chiqamiz. 8 xil rang mumkin. va mana bu ko'rinishdagi kartadan foydalansa bo'lar ekan. Yani bu yana bir tek kart. shunchaki hidr qismiga rasm badiiy qismda mana bu elementlar joylashtirilgan mana bunda teskari hidr qismida mana bu elementlar badiiy qismda bitta rasm joylashtirilgan keling bittasini ishlatib ko'ramiz bu tayyor kodni olaman uni yozib o'tirmayman ortiqcha kerakli joyini o'zgartirib qo'yish mumkin col xl to'rtlardan demak umumiy sakkiz bo'ldi yana bitta coll xel to'rtga joy bor demak va tashlab qo'yaman va bitta o'zgartirishimiz kerak bo'lgan joyni bilamiz albatta sovsida imijimizni o'zgartirishimiz kerak ya'ni image ichidagi developer degan rasm a natijani ko'rishimiz mumkin mana bu variantda işte, paydo bo'lar ekan aynan mana bu ko'rinishni o'zi desak ham bo'ladi demak bemalol bundan foydalanishimiz kerak yoki rasmni demak orqaga qoldirib uni ustidan yozuvlarni va mana bu tekstlarni yani, chiqarib qo'yishimiz mumkin ekan u mana bu variantda berilgan agar shu variant ishlatilmoqchi bo'lsa demak o'n ikkiga teng bo'ldi yig'indisi va keyingi qatorga o'tishim kerak albatta div bro m iri besh ichida bitta d yana bitta col xl to'r hamda ushbu element va unda ham albatta nima qilishimiz kerak sog'risida o'zimizni rasmimizni berib qo'yishimiz kerak ekan natijamizni ko'rsak mana ushbu ko'rinish bizada paydo bo'lar ekan mana bu joyda tekst rasm orqa fonda qoldi va o'zizni saytingizdan demak masalan kurs sotasiz siz sizda o'qituvchilarni ro'yxati bor o'qituvchilarni demak mana shu ko'rinishda ma'lumotlarni berib ketishingiz mumkin va albatta har bir o'qituvchini profiliga mana bu link orqali mana shu tugma orqali o'tib ketishimiz mumkin mana shu ko'rinish umuman olganda bitta kart deyiladi mana shunaqa demak eng asosiy ishlatiladigan yani, mana bu variant desak ham bo'ladi ya'ni hider badiiy hamda futi qismdan bo'radi uchta element qolgan mana bu qiymatlar yoki mana bu qiydirdi joyida umuman badiniy joyga rasm joylashtirish yoki mana bunaqa holatda yoki mana bunaqa holatni yasash s orqali ham bajarish oson shunchaki tayyor shunaqa variantlar berib ketilgan xolos demak xohlagan bittasini ishlatishimiz mumkin bu eng ko'p ishlatiladigan elementlardan bittasi albatta bu kar keyinchalik biza ham har bir ishimizda kart ishlatib ko'ramiz amaliyotlar darslarimizda o'zlaringiz ham buni guvohi bo'lishlaringiz mumkin endi navbatdagi ishlatmoqchi bo'lgan elementimiz demak drop down drop down demak saytingizda ko'rishingiz mumkin bo'lgan qismlar haqida aytmoqchi bo'lsam saytlarda tillarni o'zgartirish qismi bo'ladi o'zbekcha ruscha английский variantda demak saytingizni tilini o'zgartirish mumkin bo'ladi shunda mana bu joyda anunaqa bosganda menyu ochiladi yoki navbarlarda qo'shimcha sab bu asosiy menyularni qatorida qo'shimcha sab menyularni mana bunaqa ochish uchun ishlatiladigan element hisoblanar ekan drop down mana shu element drop down deyiladi mana shunaqa element bemalol foydalanishim mumkin ho'p demak yangi qatorga coll exel to'rtni joyidan yana bitta di coll exel to'rt ishlataman va ichida mana shu tayyor drop down kodini olaman va ichini sizlarga tushuntirishga harakat qilaman keyinchalik ishlatib ko'ramiz elementimizni kelinglar mana bu elementni demak nima hodisa işte bo'lganiga e'tibor beramizo to'rt emas shuni keling 6 ga aylantiraylik uchun va mana buni ham demak 6 ga aylantiraman homan mana bunaqa demak ko'ramiz Ishlatish mumkin ekan mana xohlagan bittasini olib ishlatib keta olamiz ho'p bu joyda nima qilinga? demak data be toggle degan atribut ishlatilgan bu JS atributi uni vazifasi aynan drop downni mana bu drop down menyusini o'sha tugma bosilganda ochib berish vazifasini bajarib beradi xolos mana bas bu joyda endi js atribut ishlatilgan mana bu qism o'zi umuman olganda mana shu element atribut deyiladi mana bu js atribut hisoblanadi js atributi albatta js elementini qaysi bitta funksiyasini chaqirib keladi o'sha funksiyada yozilganki siz aynan mana bu tugmalarni birortasini bosganingizda shu menyuni ochib berish vazifasini bajarib berar ekan rodow bu joyda demak drop down ichida xohlagan bir mana bunaqa qo'shimcha linklarni yoki hiderlarni qo'shishda e, mana bu joyda hiderni qo'shishdi yoki drop downni -no, tugmasini o'yngdan chapdan ochiladigan qilishdi demak mana bu joyda berib o'tilgan mana shunaqa agar bu holat ishlatilmoqchi bo'lsa aynan bu klassni yoki mana bu holat bo'lsa aynan mana bu klassdan bemalol foydalanishingiz mumkin aka yoki mana bunaqa variantda ishlatishingiz mumkin bu qo'shimcha elementlar umumiy olganda umumiy bu bitta drop downni tashkil qilib berar ekan xolos yoki mana bunaqa linklar berib ketishimiz mumkin bu joyda drop dan elementlari juda yam ko'p hammasini demak dropdanlrni gruppasi mavjud ekan mana bunaqa bn grop deb nomlagan mana bu joyda batn gropni biz ko'rmay ketganedik o'zigizga ko'rishga tavsiya qilingan xuddi shu element ishlatilgan va oxirgi okay element sifatida drop dan ishlatilgan umuman bitta dropdan elementi mana shu hisoblanadi ho'p biz navbatdagi qismda demak tultip ishlatamiz tultip bu ham o'zi judayham kichkina va alohida bitta mavzu hisoblanadi demak bu siz foydalanayotgan elementingizni ustiga borganda nima ma'no anglatishini yoki misol uchun qanaqadir bir mahsulot ishlatayotgan bo'lsangiz shu mahsulotdan qancha qolganligini yoki uni narxini chiqarish uchun ishlatiladi mana bu qismdi ixtiyoriy bitta so'z yozib qo'yishi mumkin kelinglar <laughs> uni ham ishlatib ko'ramiz <laughs> ho'p navbatdagi qatorimizda <laughs> ham yo'q qo'yamiz va alohida bitta qatorga o'tib olaman o albatta birinchi qator yasashimiz kerak qatorsiz qatorsizrovsizo ishlatib bo'lmaydi col xel to'rt desak hop mana demak oddiy ishlatiladigan varianti va -e u haqida ham gaplashamiz hop bu yerda nima ketyapti demak xo'p, bitta oddiy button ishlatilyapti ko'rib turganingizdek bitta batten taypiga batten degan yani, battenni typini bilamiz ular HTML da biz tanishganmiz HTML adashmasam uchinchi darsda form elementlar bilan tanishganimizda batten imput tayplar bilan batafsil tanishib chiqamiz. klassga BTN, BTN primary deyapti ya'ni ko'k rangli ya'ni havo rangli element hosil qilyapti data bes togal tul degan demak bu atribut dan aynan tooltip degan funksiyani chaqirib kelyapti ya'ni mana bu aynan bundle min gsda tul tip degan funksiya tayyor yozib qo'yilgan uni hozir ko'rishimiz shart emas uni js mavzulariga borgan vaqt funksiya nima uni qanaqa qilib chaqirish mumkin qanaqa qilib ishlatish mumkin degan mavzular bilan hali tanishamiz shunchaki shu tooltip degan mana bu funksiya mana bu atribut o'sha funksiyani tooltip degan funksiyani chaqiradi chaqiryapi bemalol tushunishimiz mumkin taytilga hello degani demak ustiga hover qilganda aynan ustiga hovul qilganda chiqadigan so'z uni ixtiyoriy so'zga o'zgartirib qo'yishimiz mumkin misol uchun hello deb world deb qo'yishim ham mumkin mana bu demak o'sha batni ichidagi so'z mana bu element ko'rishimiz mumkin bizda e'tibor bering demak ekzamplega nisbatan biroz farq qildi ya'ni ekzample boshqacha ko'rinishda chiqi bizda boshqacha ko'rinish paydo bo'lib qoldi mana bunaqa u nimadan dalolat beryaptiki biz uni o'zini alohida ya'ni tul element ishlatish uchun alohida skrip fayli mavjud ekan aynan o'sha skrip e, faylini tashlab qo'yishimiz kerak ekan sahifamizga mana bu ko'rinishda bu skrip faylni shunchaki tashlab qo'yinglar mana shu kod qismda o'zlaringiz band min keyin va buni nima ekanligi hozircha tushuntirib o'tirishimiz shart emas bu chunki buni tushuntirish uchun biz to'la qonli js mavzusi bilan tanish bo'lishimiz kerak bu hozirgi mavzumiz uchun umuman aloqasi yo'q shunchaki kodni tashlab qo'yinglar yetarli mana shu qism va natijani ko'radigan bo'lsak biz xohlagan natijaga ega bo'lamiz xolos hop mana bu qismda aytilyaptiki data da degan demak qo'shimcha atribut bor ekan va uni yozishib biz xohlagan bitta tomondan shu power bo'lganda o'sha so'z chiqarishi mumkin ekan misol uchun mana bu qismni yozaman right yozdim ya'ni o'ng tomondan chiqsin hozir qayerdan chiqyapti default holatda topdan demak ko'radigan bo'lsam endi o'sha so'z o'ngdan chiqishi mumkin xuddi shunaqa yoki left yoki top yoki bot deb yozib qo'yishimiz mumkin ekan mana shu element tultip deyiladi tul tip va popover orasida deyarli hech qanaqa farq yo'q desak ham bo'ladi farqi shundaki tultip hover bo'lganda shu element nima ekanligini bildirsa popover klik klick bo'lganda ya'ni ustiga bir marta bosilganda shu element nima ekanligini bildiradi xolos boshqa hech qanaqa demak farq mavjud emas. Demak, qo'shimcha alohida dio o' ochamiz va bu elementni ham ishlatib ko'ramiz oddiy varianti va bunda ham element qayerdan chiqishi kerakligini yozib ketishimiz mumkin ekan kelinglar mana shu bir to'rttami element ishlatilgan ekan shuni ishlatib ko'ramiz va mana bu joyda sakkiz yozaman hammasini tashlayman va mana bu joyda ham ko'rib turganingizdek tatliga hammasiga hider yozilgan ir bu demak title vazifasini bajaryapti endi buni farqi bor e'tibor bering mana bu yerda ikkita qismdan iborat ekan mana bu qism bu hozirgi title mana bu demak kontent qismi hisoblanar ekan hozir bizani taytlimizda shunchaki header degan so'z yozilgan va u element popover ekanligi bu popover degan funksiyani chaqiradi mana bu joyda demak to'rtta tomondan chiqishi top bottom left right va kontenti mana bu qism e'tibor bering mana bu buyalgan belgilangan qism bu kontent kontentiga ha ixtiyoriy ma'lumot yozsa berar ekan bu yog'da shunchaki top bottom left right yozilgan hamda bu element ishlashi uchun ham o'zini nimasini tashlashimiz kerak ekan skript faylini tashlab qo'yishimiz kerak ekan uni oldingi skript fayldan keyin tashlab qo'yishimiz mumkin mana bu joyda qo'shimcha skript fayl sifatida tashlab qo'yamiz hop demak hu joyda ozgina birinchi skrip faylni yopib qo'yaylik hop hop demak qaytamiz natijamizga natijamiz qiydir qiydir topdan leftdan regtdan bottimdan bu holat manimcha o'zida ham shunaqa ishlayapti natijani ko'rish mumkin mana mana bunaqa tartibda demak bizga bu holat umuman kerak emas chunki bu a tegi bilan bajargan ekan kelinglar uni shunchaki battin bilan bajarib ko'ramiz yani mana bu a tegi bilan yozilgan holat umuman kerak emas bu qismlarni shunchaki o'chiraman batn bilan bajarilgan variantini qaytarib qo'yaman va bitta o'zgartirish kiritdim aytmoqchi mana bu joyda skript uchun alohida skript fayl ochib o'tirmadimda dastlabki skriptni tagidan ya'ni pul tep ishlatilgan skript tagidan nuqta velgul qo'yib skript ichidagi kodini tashlab qo'ydim endi yani ortiqcha skriptlar bizga shart emas bitta skript ichida ham bir qancha javascript skript kodlarni yozishimiz mumkin shu holatni o'zgartirib ko'rsatib qo'ydim xolos mana bu joydagi ortiqcha skript degan tagni o'chirdim va uni ichidagi kodlarni birinchi skript ichiga tashlab qo'ydim kelini demak de bat variantni ko'ramiz demak natijamiz qaraydigan bo'lsak unda bitta bat bundan deyarli farqi yo'q bunda hovurda paydo bo'ladigan bo'lsa bunda demak klikda ya'ni ustiga bir marta tugmani bosganingizda paydo bo'ladi yana bitta bosganingizda yo'qqoladi mana shu narsa pop over deyiladi bunaqa ma'lumotlar juda ham ko'p ishlatiladi ayniqsa jadval ko'rinishidagi ma'lumotlarda action degan ya'ni holatlar degan qator tagida har bitta qatorda bitta uchta nuqta joylashtirib ketiladi asosan shunaqa joy ishlatiladi va aynan o'sha uchta nuqtani bosganimizda demak bizaga oer ochiladi va ichida edit va delitь degan ikkita tugma paydo bo'lib qoladi mana shunaqa variantlar uchun ham demak ko'proq popover ishlatilar ekan buni ham to'rtta tomondan chiqishini yozishimiz mumkin ekan xohla o'ngdan xohla chapdan bu ham default holatda demak o'yingdan paydo bo'lgan bo'lsa buni ham bemalol mana bu joyda o'zgartirishimiz mumkin ekan hop va o'zgartirish uchun unga ham data degan qo'shimcha kodni qo'shishimiz kerak ekan tashlab qo'yaman chapdan chiqishini xohladim natijaga qarab ko'ramiz ko'radigan bo'lsak demak element chapdan chiqib kelapti mana bu qismdagi popor header degan so'z demak bu title mana uni ham bemalol o'zgartirib qo'yishimiz mumkin toggle popover esa ko'rib turganingizdek demak button ichidagi so'z ya'ni mana bu element toggle popover va content aynan mana bu qism kontentdagi mavzud kontentdagi atribut ham mavjud m data bs kontentda mana bu tekst yozilgan uni bemalol o'zgartirishimiz mumkin batt rangini ham xohlagancha o'zgartirib chiqishimiz mumkin ekan aynan mana bu primery emas sakes yoki mana bunisini left emas misol uchun bottom yozib qo'yadigan bo'lsak v natijani ko'ramiz Ha, sababini hozir aytaman sababi undan keyin hech qanaqa element mavjud emasligi uchun yuqoridan joylashdi agar undan keyin biror bir element bo'lsa ya'ni ko'rishimiz uchun yozaman. Bitta div yangi qator hosil qilaman va unga ham yuqori pastdan the... bitta 48 sakkiz joy tashlayman qo'shimcha joy hosil qilib berish uchun Mana, va o'ziga yetarli joy mavjud bo'lgandan keyin albatta popor pastdan ochiladi shunchaki bular hozir ortiqcha bizga shart emas shunchaki u pastdan hech qanaqa element yo'qligi uchun pastda hech qanaqa joyi qolmadi va bot undan chiqolmaganligi uchun yuqoridan chiqdi bu endi o'zini qonun qoidasi tushunarli manimcha mana shu element demak popover hisoblanadi popover va demak tultip orasidagi farq popover klik bo'lganda tultip hover bo'lganda ma'lumot qo'shimcha ma'lumot berar ekan buni tashqari biz sizlar bilan bugun kart va drop d mavzusi bilan tanishdik demak qanaqadir savol va mulohazalar <muchos> savollar bo'ladigan bo'lsa fikrlar bo'ladigan bo'lsa albatta kommentariyalarda qoldiringlar yoki telegram kanalda bemalol savollaringizni berib borishlari mumkin albatta javob beriladi darslarimizni kuzatib boring rahmat